sevimli kanalingizda siz kutgan komediya. Qaynona va kelin mojarosi bo'lmagan xonadon bormikan? Demak, men tuhmat qildim. Men tuhmat qildim. Foyda! Qo'z dushman kelini dastidan dot, meni tuhmatchi dedi. Bir qarashda janjalli vaziyat bo'lsa-da, qaynona va kelinni bir-birlarsiz tasavvur qilish qiyin. Voy dot! Butun mahallaga dot solaman, dot! Ustiga ustak, u super qaynona bo'lsa. Taraninda! Tizimi? O'tir! Taraninda! Taraninda! O'tir! Man sanga, bola, qo'yning tegini tozalagin dedim, taraningdan! Demak, ko'ramiz. Super qaynona NTT oilaviy kanalingizda. Sen mi deng hali, ha? Oyim musiqadan kuladigan. Mana senga. Ana. Oy, oy, shunday.